Assalomu alaykum aziz vatandoshlarim, qadri baland qadrdonlarim, opalarim, akalarim, singillarim va ukajonlarim. Bugun sizlar bilan sharqona tabobat uslubida ko'p qo'llanayotgan zinda apparat haqida so'z olib boramiz. Sizlar bilan Huayang tashkilotining vakili sifatida Rasul va Nasiba bugundan boshlab 2023-yilda o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydikki, ushbu apparatning ishlatilishi, yaratilish tarixi va inson organizmidagi foydali tomonlarini kun har kun dars sifatida olib boramiz. Ushbu apparatning originali ushbu brend asosida bo'ladi. Haqiqiysi hozirgi kunda bu apparatning haqiqiy bo'lmaganda ushbu brend yo'q. Bu zinda haqidagi ma'lumotlar kerak bo'lsa, o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyaga qoldirishlaringizni iltimos qilamiz. Sizlar bilan Nasiba Rasulova.